Bersa, taklif bersa, yechim bo'lsa, qanchalik fuqaroga yaxshi bo'ladi. Shuning uchun bizni bankimizni xizmatidan foydalanayotgan har bitta xizmatimiz baribir sizlarga ma'lum bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. Nima xizmatda? Bankdan bizni xizmatdan yaxshimi? Birorta kamchilik Endi yo'qmi? Qarang, men o'zi Qo'rqoqman. 2,5 yildan beri shu yerga keldik. Xizmatni zo'r. Ha, doim Doim 2,5. Muammo yo'q. Yo'q, shu yaxshi bo'lsa, shu yerdan kelib olaman. Rahmat. Doim agar boshqa Qarab qoldim, hammasi shu. Qo'shnilarga, tanish bilishlarga doim agar tavsiya bersangiz, xursand bo'lamizki, ular ham kelib shu yerdan foydalansa, nimadir taklif bo'lsa bersa, yana shu o'z ustimizda to'g'irlab qo'yamiz. Shuni olgan beraman tanishlarga. Mamnunmiz agar mana shunaqa takliflar bo'lsa, yanada ko'proq va sifatli xizmat qilishni tayyormiz. Hech qanday nima yo'q. Zo'r uchun shu yoqqa, shu yerga kelamizda. Sizlarda, ha? Kamchilik yo'q. Kamchilik yo'qmi? Hamma xizmatlar